Puli yengil, arzonroq, Labo izlaganlar uchun mana sizlarga zo'r variant. Endi bu kichkina biznes boshlaganlarga yoki shu yangi magazin boshlaganlarga rosa yaxshi variant. Доставка sini ichida qilsalaring, klient ham yog' olib kelaveradi, xullas. 2009 yil ishlab chiqarilgan Damas Labo qilingan. Holati chiroyli holatda, to'rtta balonlari yangi toqib qo'yishibdi. Генеральный доверенность chiqar ekan. Xullas, holati chiroyli holatda. Bu Damasda Labo qilingan, Laboni o'zi emas. Salon holatlari ham аккуратный, герб лобовой lar qo'yib qo'yilgan, tablolar bunaqa qilib, o'zlaricha akvaprintlar qo'yilgan ekan. Motor, ходовой коробка gram ishi yo'q ekan. Xullas, metani bor. Chiroyli holatda. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini oxiri 4000 bo'lishi, bundan kamiga berilmaydi, chunki 4000ga berishmabdi ekan, pul zarur bo'lib qolibdi ekan. Hozir o'shanga qo'yib bering, aka, deyishyapti. Hozir kanalga qo'yib yuboryapmiz. Turgan adres Qo'qonda. Bemalol ekranga nomerlarni qoldiraman, telefonlashib, baraka qilib olaverasizlar, lekin o'sha oxirgi qo'lga tegadigan narxi 4000 deyishdi, bundan kamiga so'ramanglar ham, berishmas ekan. Ha, bitta layk bilan подписка ni bosib qo'yinglar. Sizlar uchun yana shunaqangi arzonroq Damazlarni, moshinalar chiqarishga harakat qilamiz. Hammalaringga rahmat, jonlaring sog' bo'lsin, o'zlaring ehtiyot qilinglar.